Assalomu alaykum Termiz uy savdosi aziz obunachilar. Demak, sizlarga Termiz shahri yangi Ma'mur uylar, ya'ni portda joylashgan 5 qavatli uylardan chiqarishda davom etamiz. Uy egasidan to'g'ri bog'lanasiz. Ko'rib turganingizdek, yangi uylar noyabrda topshirilishi rejalashtirilgan 5 qavatli uylardan ikkita xonadonimiz sotuvda. Birinchi va 3-chi etajlarda kvadrat metr 42 kvadrat metr sizga pat ключ tayyor holatda topshiriladi. Ko'rib turganingizdek, hozir bolalar o'yingohida turibmiz. Bu esa padez hisoblanadi. Hozirgi paytda ishlar jadal holatda ketmoqda. Noyabrda bemalol kalitini olib uyga yashayversangiz bo'ladi. O'ng qo'limizda dushovoy bilan hojatxona birgalikda tayyor holatda topshiriladi aziz obunachilar. Tayyor holatda topshiriladi. Chap qo'limizda esa mehmonxonasi joylashgan. Ko'rib turganingizdek, aboylar qilinadi, tepaga lustralar qo'yiladi. Juda chiroyli holatda topshiriladi. Narx qancha deysizmi? Narx 95 million so'm. Bankda hozirgi krediti bor. Kelishiladi narxi yanada. Bu esa balkondan chiqib bemalol tashqi atmosferani ko'rishingiz mumkin. Bolalar o'yingohi, o'rtada parkovka, hammasi joy-joyida aziz obunachilar. Yangi uylardan eng muhimi, narxi ham juda qulay bo'lyapti. Uy egasiga chiqasiz, pastda ko'rsatilgan raqamlarga o'z taklifingizni berasiz. Hujjatlari cheris notarius bo'ladi, aslo muammosi yo'q. Chap qo'limizda esa oshxonasi joylashgan. Oshxonasida ham gaz katyollar qo'yilib, gaz plitalari qo'yilib, tayyor holatda topshiriladi aziz obunachilar. Hozir 80-90% ishi bitgan. Past egalari raqamlari, tezda shoshilamiz. Reklama kim uyini yoki notarar binosini reklama qildirmoqchi bo'lsa, tepadagi raqamlarga bog'lanasiz. Tezda shoshilamiz. Narxi juda qulay aziz obunachilar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.